elektrolitik dissotsiyalanish 55 test o'zbekcha to'plamda 44 test ruscha to'plamda natriy dihidrofosfat eritmasida dissotsiyalanish darajasi birinchi bosqich uchun 80%. demak yozib olamiz natriy dihidro, ya'ni ikkita vodorod bor po 4 fosfat demak fosfat kislota H3PO4 to'rteda bitta vodorodini yo'qotgan o'rniga bir valentli natriy kelyapti hech qanaqa koeffitsient tushmaydi bu yerga demak disotsiyalaymiz buni birinchi bosqich natriy plus di H2PO4 minus chiqadi ikkinchi bosqich digidrofosfat 2 po 4 minus dissotsiyalanadi H plus demak gidrofosfat chiqadi HPO4 2 minus uchinchi bosqich HPO4 2 minus vodorod ash plyus va fosfat p to'rt uch minus mana shu uchta bosqichda boradi jarayon endi birinchi bosqichni unumi sakson foiz keling bir moylab olamiz moddani bu yerda nisbat so'rayotgani uchun xohlagan moyi olish mumkin noma'lum moyla olib ishlasangiz ham bo'ladi bir xil chiqadi baribir javob yuz foiz bir mol hammasi bir moyl oldik hammasi desotsiyalansa yuz foiz demak sakson foizi dessotsiyalansa bu nol sakkizi dissotsiyalangan bo'ladi nol sakkizidan nol sakkiz natriy nol sakkiz digidrofosfat chiqadi endi nol sakkiz digidrofosfat dissotsiyalansa hammasi desotsiyalansa bu yuz foiz bo'lar edi lekin buni yigirma foizi dissotsiyalanadi yigirma foizi bu 0.16 bo'ladi 0.16 o'n so olti bundan 0.16 o'n bo'ladi mana bu gidrofosfatdan 0.16 o'n bo'ladi endi 0.16 o'n so olti agar bu hammasi dosa yuz foiz qolganini ham hisoblab qo'yishimiz mumkin bu 0,8 nol minus nol o'n olti ortib qolgani desotsmasdan qolgani 0,64 oltmish bo'ladi nol bo'ladi

nol butun bir yuz ellik ikki qoladi dissotsiyalanmasdan bu gidrofosfat gidrofosfat fosfat esa demak nol butun nol sakkiz nol butun nol nol sakkiz bu birga o'n to'qqiz degan birga o'n to'qqiz degan ho'p buni mana bu yerda berilgan besh foizdan ham topib qo'ysak bo'lardi chunki faqat oxirgi bosqichdagi ionlarga bog'liq bu gidrofosfat va fosfat demak gidrofosfat hammasi yuz foiz bo'ladigan bo'lsa besh foizi ketsa ya'ni to'qson beshalanmasdan qolib besh resiyalangandan hosil bo'lgan bo'lardi to'qson beshu besh degani bu o'n to'qqizu bir degani mana shu nisbatdan umuman qiynalmasdan masalani ishlab qo'ysak bo'lardi tushunarli bo'lishi uchun bularni yozib qo'ydim bu esa judayam osongina ishlanish ho'p o'n to'qqizu bir bu b variant